Demek yana bitta muhim ko'rsatishga alohida e'tibor qaratmoqchi edim. Sud amaliyotining tahlili demek respublikamizda aliment to'lash, valyuta qimmatliklarini qonunga xilof ravishda olish va o'tkazish, chigitdan olinadigan mahsulotlarni qonunga xilof ravishda ishlab chiqarish va muomalaga kiritish, kuchli ta'sir qiluvchi yoki zaharli moddalarni qonunga xilof ravishda muomalaga kiritish kabi jinoyat turlari kamayganligini ko'rsatsa, ming afsuski, qasddan odam o'ldirish, badanga og'ir shikast yetkazish, nomusga tegish, bosqinchilik, talonchilik, o'zlashtirish yoki asrat yo'li bilan talon-toroj qilish, o'g'irlik, qoraqurlik kabi jinoyatlar avvalgi yillarga nisbatan bir qadar ortganligini ko'rsatmoqda. Xuddi shuningdek demak, noqonuniy tadbirkorlik faoliyati, epidemiyalarga qarshi kurashish qoidalarini buzish, elektr issiqlik energiyasi, gazdan foydalanish qoidalarini buzish, litsenziyalash, ruxsat berish va xabardor qilish tartib tamoyillari to'g'risidagi qonunchilikni buzish kabi ma'muriy huquqbuzarliklar soni kamaygan bir paytda, demak, tan jarohati yetkazish, ancha miqdorda zarar yetkazish, savdo va xizmat ko'rsatish qoidalarini buzish, mayda bezorlik kabi ma'muriy huquqbuzarlikka oid huquqbuzarliklar ko'rilgan ishlar soni kamayganligini tahlillarimiz ko'rsatmoqda.